savoir que tes travaux avaient commencé sur la conservation. Tabiatni muhofaza qilish ittifoqi va ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi Markaziy Osiyoda hayvonlardan odamlarga yuqadigan kasalliklar xavfini kamaytirishga qaratilgan Markaziy Osiyoda yagona salomatlik tashabbusini boshladi. Ushbu tashabbus Samarqandda bo'layotgan ko'chib yuruvchi hayvonlarni asrash bo'yicha konvensiyaning 14-chi yig'ilishida e'lon qilindi. Loyihaning qiymati 11 million yevroni tashkil etadi. And this COP is, among many other themes, focusing on migratory species. Hayvonlardagi kasalliklar odamlarga, odamlardagi kasalliklar esa hayvonlarga yuqishini oldini olish uchun loyiha imzolandi. Ushbu loyiha 6 yil mobaynida Markaziy Osiyoda amalga oshiriladi. Biz bu borada bir nechta davlatlardan kelgan mutaxassislar, olimlar va ekologlar bilan birgalikda harakatlar ketma-ketligini tuzib chiqdik. Fikrlar almashinuvi hamda turli davlatlar ekologiyasidan kelib chiqib, olingan tajribalar foyda beradi degan umiddamiz. Bundan yuqori natija kutilmoqda. I'm happy to be participating in the 14th conference. Biz ushbu tadbirdan ishtirok etayotganimizdan juda mamnunmiz. Sababi eng muhim va barcha uchun foydali va kerak bo'lgan loyiha ustida biz ham ishlayapmiz. Bu tadbir nafaqat O'zbekiston uchun, balki butun dunyo davlatlari uchun ham muhimdir. Konferensiya doirasida ko'chib yuruvchi hayvonlar va qushlarni saqlab qolish bo'yicha bir qator loyihalar ishlab chiqilmoqda. O'zbekistonda qor qoploni yo'qolib borayotgan jonzot hisoblansa, mening yurtimda Keniyada aynan Keniya fillari ning yo'qolib borish xavfi tobora ortmoqda. Bunga asosiy sabab iqlim o'zgarishi va mamlakat hududida uzoq muddatli qurg'oqchilik bo'lishi hisoblanadi. Ozuqa zanjiri uzilib, bir qator jonzotlar yemishsiz qolyapti. Biz aynan mana shu ozuqa zanjirini tiklanishiga ona tabiatga yordamlashimiz lozim. Shuningdek, bugungi dasturimizdan Samarqandda Ipak yo'li xalqaro turizm va madaniy meros universiteti yotoqxonasi foydalanishga topshirish marosimi joy oldi. Marosimda atrof muhitni muhofaza qilish va ekologiya vaziri Aziz Hakimov ishtirok etib, mutasaddi vakillar bilan birgalikda kelgusida qurilishi rejalashtirilgan loyihalar bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'ldi. Tadbir davomida vazir boshchiligida universitet o'qituvchilari, bir qator tashkilotchilar hamda talabalar yotoqxonani birgalikda ko'zdan kechirib, yaratilgan shart-sharoitlarni o'rganishdi. Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universitetida 2023 yilda talabalar turar joyi qurilishi boshlandi. Davlat xususiy sherikchilik asosida qurilgan talabalar turar joyi hozirgi kunda demak turist o'rniga mo'ljallangan yaxshi sharoitlarni yaratib beradi. Ya'ni ularni sifatli bilim olishlari uchun issiq va keng yorug' xonalar bilan ta'minlab beradi. Va undan tashqari hududda sport bilan shug'ullanishlari uchun ham sharoitlar yaratib berilganki, undan tashqari demak hududga yaqin bo'lgan turizm va madaniy meros texnikumimiz bazasidan demak yopiq sport inshootlari, undan tashqari kutubxonamiz va bevosita demak loyihalarimiz va tadbirlarimiz o'tadigan faollar zallarimiz ham borki, bu talabalarda darsdan tashqari vaqtlarda vaqtlarini maroqli o'tkazishadi. Ma'lumot uchun Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universiteti 2018 yilda tashkil topgan bo'lib, hozirda bitta fakultet, 3 kafedra mavjud. Jami talabalar soni 2885 tani tashkil etadi. Hi, my name is Razi Ibrahim. I'm from Bangladesh. Men Bangladeshdan kelib, aynan mana shu universitetda o'qiyapman. Universitetda talabalarning ta'lim olishi uchun juda yaxshi sharoitlar yaratib berilgan. Bizga chet davlatlardan kelgan kuchli mutaxassislar dars berishadi. Talabalar o'z ustida ishlab, rivojlanishi uchun barcha qulayliklarga ega. Mana bugun talabalar turar joyi ham foydalanishi uchun topshirildi. Bundan barchamiz quvondik. Bundan tashqari universitetim Samarqandda joylashgan
ketgani ham menga juda yoqadi. Samarqand qadimiy va navqiron shahar. Bu yerda men xuddi o'z yurtimdagidek his qilaman. Samarqand mening ikkinchi uyimdir. Bundan tashqari universitet qoshida 1000 yillik tarixga ega, milliyligimiz va boy madaniyatimizni o'zida aks ettiruvchi zargarlik, naqqoshlik, yog'och, o'ymakorlik kabi bir qancha hunarmandchilik turlari bo'yicha mahorat maktabini tashkil etish rejalashtirilmoqda. Unda ustoz shogird an'analariga rioya qilgan holda qadimiy usul va zamonaviy yo'nalishlarni birlashtirib, yangicha loyihalarni amalga oshirish ko'zlanmoqda. Madaniy merosga ustalarni, restavratorlarni, ustalarni yangi yo'nalishdagi eski qadimgi avloddan avlodda kelayotgan maktablarni tiklash maqsadiga mana shu yerga hozir guruhlar tashkil qilib, mana shu loyihani tashkil qildik. Bu loyiha xuddi boqi shaharga o'xshagan bo'lib, mana shu yerga hamma san'atimizni, yog'och uymakorligini, mana bu yerga ganch uymakorlikni, mayolika mozaikani, marmarni va hokazo boshqa san'at turlarini hammasini mujassamlashgan mana shu yerga ko'rsatib, turistlarni shu yerga taklif qilib, shu yerga o'zimizni milliy an'anaviy san'atni ko'rsatib, shu yerga milliy musiqa bo'lsin, bu yerga milliy liboslarimizni ko'rsatadigan joylar qilyapmiz. Talabalar turar joyini foydalanishga topshirish marosimi yakunlangach, navbatdagi manzilimiz Samarqand tumanidagi Yangi joy mahallasi hududi bo'ldi. Bu maydonda yashil jamoat parki barpo etilish uchun 4.5 gektar yer maydoni ajratilib, tekislanmoqda. Xususan, yovvoyi hayvonlarning ko'chib yuruvchi turlarini saqlash bo'yicha komissiya ishtirokchilari tomonidan tadbir doirasida 2500 tub turli daraxt ko'chatlari, jumladan shumtol, zarang, yapon zaforasi, qirib qarag'ay va boshqalar ekildi. Juda ham bir yaxshi an'anaga aylandi. Ya'ni yirik tadbirlarni o'tkazganimizda albatta shu mehmonlarimizni shu tadbir bo'layotgan viloyatimizni bir hududlaridan biriga taklif etib, shu yerda biz ularni daraxt ekishga jalb qilmoqdamiz va shuning evaziga mana ko'plab jamoat parklari va bog'lari O'zbekistonda yaratilmoqda. Tadbirni ishtirokchilarini, delegatlarini ushbu daraxt ekish marosimiga taklif etdik. Samarqand tumanida joylashgan jamoat parki hududida ko'p so'zi aks ettirilmoqda. Bu degani ertaga menimcha shu yoshlarimiz ham bu jamoat parkiga tashrif qilganda ular qiziqib boradi bu. Ya'ni bu hududda biz shu ko'p 14 doirasida qabul qilingan hujjatlar to'g'risida umuman shu ko'chib yuruvchi yovvoyi hayvonlarni konvensiyasiga oid bo'lgan ko'plab ma'lumotlarni bu yerga joylashtiramiz. Bundan tashqari mana velosipedda aylanadigan bir katta bir yo'lak yaratmoqdamiz. Ya'ni bu to'laqonli shu jamoat parki bo'lib, bu atrofdagi yashaydigan aholi uchun ham bir hordiq chiqazadigan joyga aylanadi. Aynan mana shunday ko'p sonli daraxtlardan iborat bog'larni barpo etish yurtimiz tabiati uchun ham kelgusida yuzaga kelish mumkin bo'lgan va bugun butun dunyoda barchani tashvishga solayotgan global muammolarni bartaraf etish uchun muhimdir. Samarqandda bo'lib o'tayotgan yovvoyi hayvonlarning ko'chib yuruvchi turlarini saqlash bo'yicha komissiya ishtirokchilari konferensiyasining 14-chi yig'ilishida ko'rib chiqilgan va imzolangan bir qator hujjatlar, shuningdek, amalga oshirilgan barcha harakatlar o'z mevasini beradi degan umiddamiz.